Tower ko'prigi qurilgandan buyon Angliya poytaxti bo'lmish Londonning iftixori va g'ururi hisoblanadi. Ko'prik o'zining maftunkorligi, gotik uslubda barpo etilganligi va noodatiy tashqi ko'rinishi bilan jahonning boshqa mamlakatlaridagi ko'priklardan ajralib turadi. Tower ko'prigi Angliyaning mashhur Temza daryosi ustida barpo qilingan bo'lib, uni arxitektor Garatsi Jonesning va undan keyin, ya'ni Jonesning vafotidan keyin esa John Wolfe Berryning loyihasi asosida qurilgan. Ko'prik qurilishi 1886-yilda boshlangan. 1894-yil 30-iyunda ko'prik qurilishi muvaffaqiyatli yakunlanib, shu kuni Wales shahzodasi Edward va uning rafiqasi Alexandra tomonidan rasman ochilish marosimi o'tkazilgan. Angliya marvaridi ko'prikni ommaviy axborot vositalarida ko'pincha shu nom bilan atashadi. 1977-yilga qadar jigarrangda bo'lgan. Uni Angliya qirolichasi Elizaveta II'ning 50 yillik tavallud ayyomiga bag'ishlab, hozirgi ko'rinishdagi rangga bo'yashgan. Ko'prik aslida Temzaning narigi qirg'og'idagi East End aholisi uchun bunyod etilgan. 1870-yil Temza daryosining tubidan Tower Subway tunneli qurilgan va u aholining narigi tomonga o'tishi uchun juda katta qiyinchiliklar keltirib chiqargan. Shu sababli hukumat yangi yo'l, ya'ni ko'prik qurish kerak degan fikrni ma'qullagan va bu fikrlar dunyoga mashhur Tower ko'prigining barpo etilishiga asos yaratgan. Ko'prik gidravlik mexanika yordamida 86 gradus balandlikka ko'tarilgan holda ikkiga bo'linadi. Bu esa uning tagidan katta-katta kemalarning o'tishiga imkoniyat yaratadi. Sayyohlar uchun ko'prikning 45 metr balandda joylashgan qismida o'tish yo'lakchalari bo'lib, bu yo'lakchalardan hatto ko'prik ko'tarilgan paytda ham o'tish imkoni mavjud. Ko'prik minoralarida Tower ko'prigining qurilishi davridan to hozirgi kunga qadar davr ichida suratlar galereyasi va muzey mavjud. Tower ko'prigi qurilishi uchun 11 ming tonna po'lat ishlatilganligi uni qanchalik mustahkamligidan dalolat beradi. Qurilish yakunlangunga qadar loyiha uchun 1 million 184 ming funt sterling sarflangan. Bugungi kunda Tower ko'prigi Angliyaga tashrif buyuradigan jamiki sayyohlarning sevimli maskanlaridan biridir.